Hayotim haqida ikkinchi qism, qizlarjonlar birinchi qismi YouTube kanalimda bor. Bemalol o'tib ko'rishlaring mumkin. Ikkinchi Telegram kanalimizda yangi rasm, videolar joylanadi. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimiz silkasi YouTube'imiz shapkachasida turibdi profilda. Demak, boshladik. Bizning hayotimiz shu qoq qishda chillasidan boshlangan. 8-yanvarda to'yimiz bo'lgan. Ayni chilla payti, rosa ham sovuq. To'g'risini aytsam, men uylanganman, turmushga chiqishga ko'pchilik biz yashaymiz. Bitta hovlida 3 ta ovsin yashasak, endi ularda bala chaqalari bilan 10-15 kishi bormiz. O'zimiz uyda kamchilik biz. Rosa o'ylanganman. Ko'pchilik bilan yashab ketalamanmikin, eplalamanmikin deb. Alhamdulillah, xo'jayinim qo'llab-quvvatlashlari bilan hamma narsani yengib o'tdik. Xo'jayinim har doim meni qo'llab-quvvatlaydilar. Wow. Shu bilan homilador bo'ldim. Homiladorligim ham baribir bilasizlar, asragan sari nimadirlar bo'ladi. Ehtiyot qilgan sarlari xo'jayinim qattiq ugroza bo'lib qolardi, birdan qon ketib qolardi. Bir nima qilib 9 oyda o'tkazib oldik. Birinchi farzandim Muhammad Xolidda gapiryapman hozir. Muhammad Xolidimizda keyin 10-dekabrda tuqqanman. O'zim menda 3-4 kun oldin qon ketib, suv ketib bo'lgan edi. Raddomga borsa, yo'q, hali beri tug'maysan deb meni raddomdagilar jo'natib yuborgan. Yo'llaring yopiq degan, lekin menda suv ketib bo'lgan edi, qon ketib bo'lgan edi. Avvalo quruqda qoladi desam ham hech narsa qilmaydi, yo'ling yopiq bo'lsa qanaqa tug'asan deb menga doktorlar shunaqangi jo'ra bergan. Va nihoyat 10-kuni keyin Muhammad Xolidim tug'ilganlar 10-dekabr asr payti 15:00 atrofida tug'ilgan. Afsuski Muhammad Solih ham yashamadi, Muhammad Xolidim yashamadi, umri qisqa ekan. Bizni tashlab ketdi. Juda ham og'ir kunlar edi o'sha payt. Alhamdulillah o'tib ketdi, lekin juda ham eng qiynalgan paytimiz o'sha bo'lgan. Hech kimga men farzand dog'ini ravo ko'rmayman, hattoki dushmanimga ham hech kim balam deb yig'lamasdi ekan. Hech kim raddomdan quruq qo'l bilan chiqmasdi ekan. Men shuni bildim, eng yomon narsa shu ekan. Ayol kishiga dard chekib tug'ib, bag'ringizga bossiz, uni taftini his qilsiz, keyin bunaqa bo'lsa eng yomoni shu ekan. Mendan ham eng yomon ahvolga xo'jayinim tushganlar. Chunki xo'jayinim o'zlari borib qo'yib kelganlar joyiga. Men yuzlarini ja ko'ra olmaganman Muhammad Xolidni. Xo'jayinim o'zlari ko'rib, o'rab qo'yib kelganlar, juda ham ahvolga tushib qolganlar. Alhamdulillah, undan keyin yana 3 oyda homilador bo'ldim. Muhammad